mashinalarimiz yoqdimi? Maza qilib tikdinglarmi? Qatida buzilib qolib, qiynab, ip uzib bunaqa narsa bo'lmadimi? Bo'lmaydi ham, chunki Bayo kompaniyasi juda ham kuchli. Dazmoldan tortib mashina hamma narsani Bayo kompaniyasidan olaman. Men juda ham yaxshi ko'raman. Oranglarda ham olishdi. Malatsi. Xayrli bo'lsin. O'zim mashina olgandek xursand bo'laman. Sizlar olsanglar. Mana shunaqa kichkina hadya ham bor sizlar uchun. Bayo kompaniyasidan dazmollar eng oxirgi navarochinni bu E'zozaxonga. Tabriklayman asalim. Meni eslab, Bayo kompaniyasini duo qilib ishlatasiz. Xayrli bo'lsin go'zalim. Yana bitta dazmolimiz bor. Bu dazmolni men Umidaxonga bermoqchiman. Kela qoling asalim. Yaxshi kunlaringizda ishlating. Yaxshi go'shangaliga kelin bo'lganingizda sarpizga ham olib qo'ysangiz bo'ladi. Sog' bo'ling asalim, xayrli bo'lsin. Rahmat. Oralarda ishonasizlarmi? Onlayn kurs o'quvchilarimiz ham bor. Qoyil. Onlayn kurs o'quvchilarimiz hozirda 2000 dan ortiq, lekin ularni men bitta guruhga chaqirib, ularga agar shunaqa tadbir qilib bersam, bilmayman, stadion kerak bo'ladi bizga. O'shaning uchun ularni taklif qilmadim, lekin eshitib, shustriylik qilib kelganlar ham bor ekan. Oranglarda xursand bo'ldim. Ikkita dona odam. Shularni birinchi chaqirsak, nima deysizlar? Kela qolinglar. Shularni diplom bilan taqdirlab olamiz. Zo'r o'qidinglar, gap yo'q sizlarga, diplomga loyiqsizlar. Uzoq masofadan turib o'qidinglar. Gapirasizmi? Qanday bo'ldi o'qish? Ustoz, gaplarim juda ko'p sizga. Hammasi hayajon bor. Sizni birinchi marta ko'rib turibman. Sizga oilaviy havas qilamiz, oilangizga, ijodingizga. Oilaviy havas qilamiz, oilangizga, ijodingizga. Hamma bergan bilimlaringiz uchun eng avvalo kattakon rahmat. Rahmat asalim, rahmat. Hayajon kuchli ustoz, sizni ko'rish uchun shu yerga keldik. Juda havas qilamiz. Yo'llaringizni bersin. Rahmat asalim. Rahmat ustoz. Rahmat. Juda chiroylisizlar. Rahmat, sog' bo'linglar. Juda ham go'zalsizlar. Gap yo'q. Sa'dullayeva Mardona xonim, sizga diplom bilan taqdirlaymiz. Onlayn kurs o'quvchilarimiz, sog' bo'ling. Deyam xursand bo'ldim. Rahmat sizga ham. Rahmat, ovora bo'libsiz. Rahmat kattakon. Avvalambor hammangizga assalomu alaykum. Biz onlayn o'qidik. Iloji bo'lsa offlaynga iloji boringlar kelsalaringiz zo'r bo'ladi, lekin onlayn ham juda ham zo'r. Ipindan ignasigacha o'rgatilgan. Juda ham katta rahmat. Rahmat. Rahmat kattakon, xursand bo'ldim. Shunaqa uzoq masofadan kelganingizga. Onlaynda ishonasizlarmi? Amerikadan ham, Fransiyadan ham o'zbeklarimiz Hindistondan hattoki o'qishadi. Boshqa viloyatdan kichkina farzandlari bo'lib turib kela olmaydigan qizlar, ayollar bor. O'shalar ham o'qishadi. Juda ham xursand bo'laman. Hammanglar ko'rib turgan bo'lsanglar, onlayn o'quvchilarimiz, rahmat sizlarga. Bizlarni tanlab o'qiganingiz uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar. Sadiq va Sabohat diplom bilan taqdirlanadilar. Marhamat, sog' bo'ling. Doim tashlab yurdingiz, lekin liboslaringizni ko'rib turdim aslida. Rahmat ustoz. Asosiysi havasda gap ko'p ekan. Havas feshaga havas qildik, mana shu yerdamiz. Rahmat ustoz. Rahmat, baraka topinglar. Ana endi offlayn o'quvchilarimizdan taqdir. Yana sovg'amiz bor. Ichida 2 xil qaychi va metr juda ham kerakli bo'lgan o'sha asboblar. O'zi ustozdan qaychi olish bu ulug' ne'mat-da. O'shaning uchun hozir men bu qaychini hammanglarga bergim kelyapti, to'g'risi. Malaka oshirishdagi guruhimga bermoqchiman. Bu opamlarga kela qoling. Malaka oshirish guruhimdagi o'quvchimiz, uzoqdan kelib o'qidingiz ham, shuncha mehnatingiz samarasini ko'ring. Ilohim, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Shunaqa, azizlarim, oringlar. Qizlar nomidan arzimasa ham kichkinagina sovg'amiz bor va Shahnozaxon sizga ham.
oyizligim rahmat. Men doim Instagramda ko'rib, juda ham havas qilardim. Shunaqa insonlarning yonida turishi, mana Xudo menga nasib qildi shu narsalarni. Hammalarga rahmat deyman. Shahnoz bizga alohida yana rahmat oyizligim. Sog' bo'linglar. Judayam bu menga ham rahmat jonim, rahmat. Ovora bo'psizlar, rahmat. Nima? Voy, rahmat. Nima buni ichida? Ovora bo'psizlar Gulnoz opa. Rahmat. Ochib ko'ramizmi? Ancha hammaga qizig'i. Davaychi ochib ko'ramiz, bo'lmasam. Sovg'a keldi, darrov ochib turishim kerak. Da. Ana. Va o'zimizda kamtarona sovg'alarimizni qabul qiling. Yangi uyga nasib bo'lsa, yangi ro'zg'orga deydi-ku. Kerakli narsa-da. Bir-biridan yaxshi tarbiyali hamma qizlarimiz, minnatdormiz. Rahmat ularga ham. Arzimasa ham sovg'alarimiz bor edi. Rahmat. Daraxon. Chaqani. Eng kuyib pishadigan qizimizda ozg'ingina Fotimaxon. Rahmat qizlar, sog' bo'linglar. Shunchalik o'ylab, nima desam, sovg'alar to'g'risi shart emas edi. Men xafa bo'lib ketaman. Shuncha o'qib, ilm olib, yana sovg'aga nima bor? Bundan ko'ra shunchaki o'rgansanglar, men juda ham xursand bo'laman. Shu men uchun katta sovg'a. Hamma qizlarga kattakon rahmat aytaman. Dilnoraga, sizga ham kattakon rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin, sog' bo'ling, oilangiz baxtli, sog' bo'ling. Buncha odamlar Nasib bo'lsa ham sovg'amiz astoydil sizlarga esdalik uchun. Ovora bo'psizlar opa, rahmat kattakon. Rahmat, sog' bo'ling. Ovora bo'psizlar, rahmat kattakon. Ehtiyot bo'linglar. Ehtiyot bo'linglar. Kelib qolinglar, qizlarga berib borasizlar o'sha yerda. Rahmat. Rahmat. Demak, onajonlar operatsiyasi boshlandi. Oyijonimlarga Gul, oyijon, bundan ham ko'piga arziysiz, umringiz uzoq bo'lsin. Juda ham hissangiz katta oyijon. Maylimi sizni ovora qilsam? Chiqing sahnaga. Ancha anu hayajon. Bu kishini tanisa ekanman, faqat onasini kuzatar ekanman. Bu kishi orqali bu kishini anaqasiga kelganman. O'shanda bu kishini 3 kungacha bilmaganman. Bu kishini qizlari ekanligini bilmaganman. Keyin 3 kundan keyin qarab o'qib keyin bilib qoldimda, mana shu o'zim niyat qildim. Men onam ham chevar bo'lgan. Lekin onam olamdan o'tgan. Alhamdulillah mana davom ettirdim. Mana tikuvchiligimni to'xtatib qo'ygandim. Yana men juda bu yerga kelgandim, juda xursandman. Chunki juda ham nima deydi, yaxshi energiyada, yaxshi o'sish bo'ldi yana. Ozgina o'qigandik, 3 hafta o'qidik, lekin juda ham katta bilimlar oldik. Shunga hozir men sahnada mana shu onangizga sovg'am bor edi. Qabul qilsangiz, iltimos. Rahmat kattakon, ovora bo'psizlar. Oyijonimga qarsak bo'lsin. O'stirmasin, umringiz uzoq bo'lsin. Kim aytadi oyijonimni 65 yoshdaladim. Umringiz uzoq bo'lsin oyijon. Marhamat, so'z sizga. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, olis yaqindan kelgan. Mana shu kelinginamni shuncha xizmatini inobatga olib, qizlaringizni, kelinlaringizni hammasini mana shu yerga jo'natib, bilim olishga jo'natganlaringiz uchun sizlarga katta rahmat. Mana shu qizlarimda, mana shu kelinimga hamisha omad yor bo'lsin. Qisqacha aytganimda, Xudo yor bo'lib, hammalaringizni Xudo siylasin. Bundan-da yaxshi kunlarni Alloh nasib etsin. Hammalaringizni tabriklayman. Rahmat hammalaringizga. Oyijonim, rahmat. Dunyodagi eng zo'r oyijonsiz. So'raman. Hozir masjiddagi sovg'a sizga, o'zi hamma sovg'a sizga.
qo'yaman oyijon. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat sizga. Shunaqa o'g'illarni tug'ib bergansiz menga. Rahmat oyijon, umringiz uzoq bo'lsin. Bu bo'lsa ayajonimligi. Ayajon? Onajonlar operatsiyasi deyapman-ku ana. Ayajon mana. To'ppa-to'g'ri. Ayajon bu sizga. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli mana shu yerga yig'ilgan barcha tikuvchilar. Men bugun bu yerdagi mana shu yig'ilishda o'z niyat qilgandim. Mana shu ustozimizni mana shu darajaga yetkazgan, mana shunday tarbiya bergan onasiga ming rahmat. Men juda ham bu kishini kuzatib borardim yoshligimdan. Ham bo'ldi-ku. Rahmat. Hajdan kelgan sovg'a ekan, umringiz uzoq bo'lsin. Bizani ham yetkazsin. Mana shu bolajonimni orqasidan olgan sovg'a men uchun qadrli sog' bo'ling. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Ustozni ruhing tanlaydi deydi-ku. Hozirgacha ruhim tanlagan, lekin hozir shu yerda million baravar xarakter bo'yicha ham, samimiylik bo'yicha ham, bichish tikish bo'yicha ham ustoz sizga xos. Sizni yaxshi ko'raman, Allohimizcha yaxshi ko'raman. Tashkir ustoz. Qarsini bo'lsin. Tugmachalardan bu yerda nechta tugma ketdi? 5000 ga yaqin tugma ketibdi. Havas qo'yishsin, gap yo'q. Opajon, shuni ham ulgurdingizmi? Voy, ana. Rahmat kattakon. Qo'l ko'zingiz dard ko'rmasin. Juda ham xursand bo'ldim, opajon. Rahmat. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Hammaga xush kelibsizlar. Bizlarni hurmat qilib shunchalik koshoniga yig'ilibsizlar. Avvalambor shu o'qishimizga sabab bo'lgan onajoningizlarga, otajoningizlarga, shart-sharoitdan yaratib bergan sizlarga kattakon rahmat. Va sizga bizga dilingizni bor kuchingiz bilan mehnatingizni berganingiz uchun sizga alohida rahmat aytaman. Ishongandim, oyim rosa kutgandilar bu kunni. Adajon avvalambor o'zi o'qishimga xo'jayinim qarshi bo'lsa ham Adajon ko'ndirib beruvdilar. Rahmat aytaman. O'qishimga qarash o'rishgan onajon minnatdorchiligimni bildiraman. Malaka oshirish guruhida o'qib qisqa vaqtda bo'lsa ham juda ham ko'p bilimlarni oldim, olgan bilimlarni mustahkamladim. Faol o'quvchi bo'lib qatnasha olmagan bo'lsam-da ba'zi sabablar bo'ldi, lekin Xudo xolisa yana kelib o'qish niyatim bor. Shu fursatdan foydalanib sizga, sizni shunchalik o'qitib, shu voyaga yetkazgan ota-onangizga, oyijoningizga, turmush o'rtog'ingizga, hammalariga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Ilohim sizdek qiz farzandlar, qiz nabiralar bersin sizga. Va shu guruhlarda 2 oylik malaka oshirish guruhlarida o'qigan qizlarga ham omadlar tilayman. Ilohim kelajakda nimaiki yaxshi niyatlaringiz bo'lsa, hammasiga yetishib yuringlar. Shunaqa yaxshi kunlarda ko'rishlikni hammamizga nasib qilsin. Ilohim. Sog' bo'ling. Voy, bunaqa qilmang, xijolat. Rahmat. Chidira va Dilaram diplom bilan taqdirlanadilar. Dilaram opa, siz bunga loyiqsiz, opajonim o'zimni. Sizga ustoz, sizga ustoz. Rahmat. Navoiy sinfdagi o'quvchiga o'xshab kelgandim. Yoshim 54 yoshda bo'lsa ham, ustozimga rahmat. Qo'limdan ushlab, qanday qilib turib igna bosishlarini, qanday qilib chok tikishlarini birinchi kundan boshlab o'z qo'llari bilan, o'z ko'zlari bilan ko'rsatib, menga ta'lim tarbiya berdilar. Rahmat, sog' bo'ling. Kattakon rahmat. Shuncha davraga sahnaga chiqqan sizlar sahnaga chiqdinglar. Har biringlarni libosinglarda men o'zim tasavvur qilib o'tirdim-da. Meni ham katta bir orzuyim sahnaga chiqishdan. Manilar qolib o'zim aytayapsiz. Gap yo'q. Kelardi.
Hammanglarga rahmat, hammanglarga omad. Mani qaysinglim qizim deyman. Umida diplom oldi, lekin men o'zim Umringiz uzoq bo'lsin. Modelsiz, haqiqiy go'zalsiz. Keling, hop albatta. Kutamiz sizni ham. Rahmat. Keling opajon, malaka oshirishdagi o'qituvchi opajonimizni necha yil stajlari bor? Parkentdan keldingizmi? Parkentdan kelib qatnab o'qidilar. Marhamat opajon. Assalomu alaykum. Hurmatli opa-singillar, onajonlar, hammanglar. Haftalab o'tirib uxlamasdan tikdilar shu joyini. Qaranglar, ikkita bittalar tikdilar. Kashta tikkandek. Sog' bo'ling. Kelinimni birinchi umri uzoq bo'lsin. Davom etamiz. Xudo bir umr siylasin. Ravshan va Gulnoza Bolam bilan, bolalari bilan. kelib qoling Gulnoza. Kelinlar, nevara, evaralar Kelin salom etmoqchisiz. hamisha omad yor bo'lsin. Endi har doim kelasizmi? Albatta kelaman. Yonida turishimiz kerak. Sizlarga ham katta opajon. rahmat. Sizlarga ham katta rahmat. Mana shu darajaga yetkazganlaringiz uchun. Huzur ko'rish nasib qilsin. Alloh siylasin. Noshiqrajonni baxtiga sizlarning umringiz uzoq bo'lsin. Shukur bobom bilan uzoq umr yashang opajon. Rahmat. Hozir o'tirganlar ketayotganmisizlar. Rahmat. Lekin bizani ham to'g'ri tushuninglar, 2 oy bu katta mehnat. Mana shu lahza uchun biz 2 oy mehnat qildik hammamiz birgalikda. Ayting o'shani. Sevinch, diplom bilan Doimo sog' bo'ling. O'zbekistonimizda sizga o'xshagan farzand qizlar ko'p bo'lsin. Rahmat. Havas Fashion Shahnozada 5000 dan ortiq tugmalarni sarf qilib tikib birma-bir shuni tikkan opalarimga rahmat. O'quvchilarimiz umringiz uzoq bo'lsin. Juda xursand bo'laman. Yaqindan ko'rsak, Zora, qaranglar, qanaqa qizim erinmasdan tikib chiqibdilar. Shunaqa chiroyli, go'zal gullar uchun rahmat. Xo'jayinimga, ukajonimga rahmat. Kenajonlarimga rahmat desam. Rahmat, baraka topinglar. Siz qarashishdi o'zi ham. Adajonim bilan akajonimni yo'liklarini bildirishmadi. Qaranglar qanaqa chiroyli gullar. Oh my god. Menga gul yoqdi. Hammasi yoqdi menga qizim. Zora. Menga hammasi yoqdi. Ayniqsa men bu chupak men bu gulni. Qara, cho'pak. Zo'rligini. Qarangchi buni. Zora. Mana shunaqa bitiruv o'z nihoyasiga yetdi. Xursandman. Umarxon bu yerda xursand. Amma dedi, adasi mana